Buyuk Mavlo'ning Uhud'ga bergan qiymatlari. Endi Uhud jangi haqida bir umumiy xulosa chiqarish mumkin edi. Jabroil alayhissalom Alloh taolodan payg'ambar alayhissalomga vahiy keltirdi. Qur'oni Karimning navbatdagi oyatlari Rasululloh alayhissalomning qalblariga quyila boshladi. Agar endi Uhudda sizlarga jarohat yetgan bo'lsa, Badr jangida u qavmga ham xuddi shunday jarohat yetgan, toki ibrat bo'lsin deb va Alloh haqiqiy iymon keltirgan kishilarni bilishi hamda oralaringizdan shahidlarni saralab olishi uchun bu kunlarni, ya'ni g'alaba va mag'lubiyat kunlarini odamlar orasida aylantirib turadi. Oli Imron surasi 140-141 oyatlar. Uhud jangi haqida shu tariqa umumiy bir xulosa bildirilgandan keyin mu'minlarga murojaat qilindi. Ey mu'minlar, yoki Alloh sizlarning ichingizdan kim haq yo'lda kurashganu, kim sabr toqat qilganini mutlaqo bilmay turib jannatga kiramiz deb o'yladingizmi? O'limga ro'baro bo'lishingizdan ilgari uni orzu qilar edingiz. Mana endi Uhudda uni ko'zingiz bilan ko'rib turibsiz. Muhammad faqat bir payg'ambar xolos, undan ilgari ham payg'ambarlar o'tgandir. Bas, agar u vafot qilsa yoki o'ldirilsa, ketingizga, kufrga qaytib ketasizmi? Unda kim ketiga qaytib ketsa, Allohga biron ziyon yetkaza olmas. Alloh esa yo'llarida qaytmay shukr qiluvchi bandalarini munosib mukofotlaydi. Oli Imron surasi 142-144 oyatlar. Dar haqiqat, Uhud mu'minlar uchun tam ma'noda katta imtihon bo'ldi. Bu imtihon fazilat cho'qqisiga erishganlar ham, undan nasibasini ololmaganlar ham o'tkazishdi. Bu mazkur oyatlar ularning barchasiga bir xilda taalluqli edi. Bu oyatlarni eshitganlar Abdulloh ibn Jahshni, Mus'ab ibn Umayrni, Sa'd ibn Robiyni, Anas ibn Nadirni, Hamza ibn Abdulmuttalibni ko'rganday bo'lishdi. Ular Alloh yo'lida jihod qilib, sabr va matonat ko'rsatishga eng yorqin o'rnak edi. Abu Dujona, Ali ibn Abu Talib, Sa'd ibn Abu Waqqos, Talha ibn Ubaydulloh, Zubayr ibn Avvomlar haqiqatda qahramon bo'lishdi. Hamma ularga havas qilardi, ularga o'xshashga intilardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'ldi deb o'ylab, jang maydonini tashlab ketganlarning boshlari egilib qoldi. Jasadlarimiz ustiga qushlar qo'nganini ko'rsangiz ham, mendan buyruq kelmagunicha shu joydan qimirlamanglar degan amrni olganlariga qaramay, joylarini tashlab ketib, mag'lubiyatga sababchi bo'lganlar qayg'u bilan esga olindi. Jang maydonini tashlab Madinaga yo'l olgan yoki tog'larga chiqib ketganlar qilmishlaridan ming-ming pushaymon bo'lishdi. Alloh taolo nozil qilgan oyatlar takror-takror o'qilib, har kim o'ziga saboq olishi lozim edi. Har bir jon faqat Allohning izni bilan va aniq belgilab qo'yilgan muddatda o'ladi. Kim dunyo savobini istasa, unga o'sha istagan narsasini berurmiz. Kim oxirat savobini istasa, unga da istagan narsasini berurmiz. Bas va shukr qiluvchilarni munosib mukofotlaymiz. Qanchadan qancha payg'ambarlar o'tgan, ular bilan birgalikda ko'pdan ko'p xudojo'ylar jang qilishgan hamda Alloh yo'lida o'zlariga yetgan mashaqqatlar sababli sustkashlik, zaiflik qilishmagan va dushmanlariga bo'yin egishmagan. Alloh mana shunday sabr qiluvchilarni sevadi. Ularning aytgan gaplari faqat bunday edi: Parvardigoro, gunohlarimizni va ishlarimizdagi xatolarimizni mag'firat ayla, qadamlarimizni sobit qil
va bu kofir qavm ustiga o'zing bizni g'olib qil. Bas Alloh ularga ham bu dunyo savobini ham va oxiratdagi go'zal ajrni ham ato etdi. Alloh chiroyli amal qilguvchilarni sevadi. Oli İmran surasi 145-148 oyatlar. Alloh o'z va'dasining ustidan chiqdi. Sizlar uning izni bilan kofirlarni qira boshladingiz. To sustkashlik qilib payg'ambarning amri farmonlari orasida talashib tortishgan va Alloh sizlar yaxshi ko'rgan narsa g'alabani ko'zingizga ko'rsatib qo'yganidan keyin payg'ambarning amridan bosh tortgan paytingizgacha bu ustunlik davom etdi. Orangizda dunyo istagan kishilar ham bor edi. So'ngra sizlarni imtihon qilish uchun ularning ustidan g'oliblikni olib, mag'lubiyat tomonga burib yubordi. Endi gunohlaringizni af qildi. Alloh iymon egalariga fazlu marhamat sohibi bo'lgan zotdir. Ey mu'minlar, hech kimga boqmay maydondan chiqib ketgan paytingizni eslang. Holbuki payg'ambar ortingizdan sizlarni chorlamoqda edi. Bas sizlardan g'alaba o'lja narsalarga va sizlarga yetgan yengilish qurbonlar narsalarga mahzun bo'lmasliklaringiz uchun Alloh sizlarga g'am ustiga g'am berdi. Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardordir. Oli İmran surasi 152-153 oyatlar. Uhud jangining ertasiga yoq Rasululloh alayhissalomning da'vatlariga bo'ysunib Hamro ul Asad safariga chiqqan va yaralaridan qon tomib turganiga qaramay sabr bardosh ko'rsatgan mart o'g'lonlar u yerdan Alloh va Rasulining rizosiga noil bo'lgan holda qaytishdi. Ular haqida kelgan oyatlarda Haq taolo bunday marhamat qiladi. Ularning orasidagi chiroyli itoat qilgan va Allohdan qo'rqqan zotlar uchun ulug' ajr mukofotlar bordir. Unday zotlarga ayrim kimsalar Quraysh odamlari sizlarga qarshi sanoqsiz lashkar to'plagan, qo'rqingiz deganlarida bu gap ularning iymonlarini ziyoda qildi va biz yolg'iz Allohning bizga Allohning o'zi kifoya. U zot eng yaxshi ishonchli vakildir dedilar. Bas u yurishdan biron noxushlik yetmay Allohning ne'mat va fazli bilan qaytdilar. Ular Allohning rizoligini istadilar. Alloh esa ulug' fazl va marhamat sohibidir. Oli İmran surasi 172-174 oyatlar. Munofiq bir qahramon. Uhud jangida yarador bo'lganlar bir-bir ziyorat qilinib, o'lim to'shagida yotganlar shahidlik martabasi bilan muborakbod etilayotgan kunlar edi. Jangga bormay Madinada yurganida xotinlarning malomatiga qolgan, achchiq gaplariga chiday olmay, qurol ko'tarib Uhudga otlangan va qahramonlarcha jang qilgan Kuzmon ham og'ir yarador bo'ldi. Uyiga kelganlar uni ko'rib uzoq yashay olmasligini tushunishdi. Ey Kuzmon, seni tabriklaymiz. O'sha kuni dushman ahvolini tang qilganingga Alloh huzurida biz shohidmiz. Jannat safari muborak bo'lsin. Kuzmon boshini tebratib e'tiroz bildirdi. Nima bilan tabriklab Qanday xushxabar haqida gapiryapsizlar? Men faqat o'z qavmimning sharafi uchun jang qildim. Shu narsa bo'lmaganida jang qilmasdim. Bu gap ziyoratga kelganlarga og'ir botdi. Tahsinga loyiq xizmat qilgan bu odamning aytgan so'zlari kishini qayg'uga solib qo'yar. Bu so'zlar qarshisida hatto yig'lash ham ozlik qilar edi. Axir Mushriklarning qanchadan qanchasini yer tishlatgan Abu Dujona qanday taqdirlansa,
Ali ibn Abu Talib qanday tabriklanishi kerak bo'lsa, Kuzmon ham shunday taqdir va tabrikka loyiq edi. Ammo afsuski, u o'zining din yo'lida kelib Alloh rizosi uchun jang qilmaganini va bu ishidan oxiratda mukofot umid etmasligini ochiq aytib turibdi. Ziyoratchilar uning oldidan ko'ngillari xira bo'lib, g'amgin holda chiqishdi. Oralaridan bir kishi sheriklariga savol berdi. Nahotki eslay olmayotgan bilsalaring, nimani deb so'rashdi qolganlar. Rasulullohning bu odam do'zaxidir deganlarini. Ziyoratchilar ketganidan keyin Quzmonning dardi ham og'irlashdi. Endi tuzalmasligiga, shu ahvolda o'lib ketishiga aqli yetgan edi. Ortiqcha qiynalib, azob chekishning ma'nosi yo'q, baribir o'laman degan o'y bilan qo'lini o'q to'rvasiga uzatdi. Ilingan bir o'qni olib, o'tkir tig'ini bilagiga qo'yib, bor kuchi bilan vujudiga botirdi. Jon achchig'ida orqaga tisarildi. Ko'zlari olayib, qon otilib chiqayotgan qo'liga qaradi. Lablari o'xshovsiz tirjayganday bo'ldi. Bilagidan oqayotgan qon ozaygan sari uning hayot bilan aloqasi uzilib borar edi. Nihoyat yuzidagi etlar uchishdan to'xtab, chiqargan nafasi o'pkasiga qaytmay tinchidi. Hozirgina tirik yotgan vujuddan qonga belangan sovuq bir jasad qoldi. Shu tariqa qavm va qabilasi uchun qahramonlarcha jang qilgan yigit unvonini qo'lga kiritib maqsadiga erishgan Quzmon iymon nuridan bebahra qolib, shahidlik martabasini inkor qilgan Rasululloh alayhissalomni tasdiq etish saodatidan o'zini mahrum etgan edi. Oradan 100 yillar o'tajak. Hadis kitoblarida uning shon va sharaf yo'lida qahramonlik ko'rsatgani, ammo buni Alloh rizosini o'ylab qilmagani haqida xabarlar yozilajak. Quzmon haqidagi gaplar Rasululloh alayhissalomga yetkazilganida, Alloh akbar, men Allohning payg'ambariman, bu haqiqatga shohidman dedilar. Shundan keyin Bilol o'rnidan turib, baland ovoz bilan bunday dedi: Jannatga faqatgina islom dinini qabul qilib, iymon keltirganlar kiradi. Alloh taolo bu dinga gunohkor kishining qo'li bilan bo'lsa ham quvvat beradi. Buni payg'ambarimiz aytdilar. Yazid ibn Xotibning ziyoratiga kelganlar uni o'lim to'shagida ko'rishdi. U Robbining huzuriga borishga tayyorlanardi. So'nggi nafasi qolgan edi. Jannat safari muborak ey Yazid deb ko'ngil so'rashdi. Balki Yazid bu so'zni eshita olmagandir, lekin boshida turgan otasi Xotib jahl bilan Jannat deganingiz nima o'zi? Bir ko'kargan bog'cha xolosmi? Vallohi, o'g'limni aldadingiz, uning hayotiga zomin bo'ldingiz dedi. Xotibning bunday muomalasi uning iymon nuridan benasib qolganini bildirardi. Ziyoratchilar bu yerdan ham g'amgin holda chiqib ketishdi. Rasululloh alayhissalom Huzayfani yonlariga chaqirdilar. Jangda bir xato tufayli o'ldirilgan otasi uchun fidya berdilar. Ammo Huzayfa o'ziga berilgan bu narsalardan hech birini olib qolmadi. Sadaqa qilib tarqatdi. Bir kuni Rasululloh alayhissalom Jobir ibn Abdullohni ko'rib qoldilar. U juda ham g'amgin edi. Hamon shahid bo'lgan otasini unuta olmasdi. Seni mahzun ko'ryapman, ey Jobir. Ey Allohning rasuli, bilasiz, otam o'ldirildi. Qaramog'imda singillarim bor. Buning ustiga otamning qizlari ham mening bo'ynimda qolgan. Otamning qarzlari ham mening bo'ynimda qolgan. Alloh taolo bilan otang o'rtasida hech qanday pardasiz, ochiq bo'lib o'tgan suhbat haqida
xabar berishimni istaysanmi? İsteymen ey Resulullah. Allah Teala bunday dedi. Ey bandam, tila tilaginni bajo keltiray. Allah'ım, senden tilagim meni yana dünyaya qaytar. Senin yo'lingda ikkinchi marta shahid bo'lishni xohlayman. Shu qarorim qat'iyki, o'lganlar boshqa qaytmaydilar. Robbim, unday bo'lsa, orqamda qolganlarga holimdan xabar ber. Shundan so'ng Alloh taolo ushbu oyat karimalarni nozil qildi. Alloh yo'lidagi jangda o'ldirilgan zotlar hargiz o'liklar deb o'ylamang. Yo'q, ular tiriklardir. U zotlar Alloh o'z fazli karami bilan bergan ne'matlardan xushnud hollarida bahramand bo'lmoqdalar va hali ortlaridan yetib kelmagan birodarlariga hech qanday xavfu xatar yo'qligi va g'amgin bo'lmasliklari haqida xushxabar bermoqdalar. Ular Alloh tomonidan bo'lgan ne'mat va fazlu karam haqida hamda o'zlariga jarohat yetganidan keyin ham Alloh va Rasuliga bo'ysungan mu'minlarning ajr mukofotini Alloh zoyi qilmasligi haqida xushxabar beradilar. Oli İmran surasi 169-171 oyatlar. Makkaga xushxabar. Uhud jangidagi ilk zarbadanoq ba'zi mushriklar Makkaga qarab qochgan edi. Shu boisdan bu yerga birinchi bo'lib Makka qo'shin mag'lubiyatga uchradi degan xabar yetib keldi. Badr jangida bir hovuch kishidan yengilgan kishining ikkinchi marta ham yengilish tabiiy. Ammo bu safar g'alabaga ishonchlari juda katta edi. Buning ustiga avvalgidan bir necha barobar ustun kuch bilan bostirib borishgan. Bu galgi jangdan faqatgina g'alaba haqida xushxabar kutilayotgan edi. Makka ahli ikkilanish ichida qoldi. Hech kim mag'lubiyat haqida xabarga ishongisi kelmasdi. 2 kundan keyin Hojun qabristoni boshida bir odam ko'rindi. U tepalikka chiqib, "Bu yoqqa kelinglar, ey Quraysh, yig'ilinglar, ey Quraysh!" deb baqira boshladi. Hamma tepalik sari yugurdi. Baqirayotgan vahshiy edi. "Xushxabar, Muhammad va uning sheriklarini boshiga kulfatlar yog'dirdik. Ularni qilichdan o'tkazdik. Bunday mag'lubiyatni umrlarida ko'rishmagan edi," dedi. "Gaping rostmi ey vahshiy? Biz sizlarni mag'lub bo'ldi deb eshitgan edik." Qoraqul vahshiyona nigoh bilan yig'ilganlarga bir qarab chiqdi. "Gaplarimga ko'p o'tmay ishonasizlar. Ha demay ular kelishadi." Olomon tarqaldi. Vahshiy pastga tushib bir chekkada turgan odamga yaqinlashdi. Bu odam o'zining egasi Jubayr ibn Mutim edi. "Endi bo'lgan voqeani bir boshdan gapirib ber, ey vahshiy, faqat bor gapni gapir." Demak, u boyagi gaplarga ishonmagan ekan. "Lot va Uzo haqida qasam ichib aytamanki, xalqqa aytganlarimni hammasi to'g'ri. Ya'ni chindan ham sizlar g'olib keldingizlar. Sen Hamzani o'ldirding, shundaymi?" "Albatta. Qani, o'tir, qanday o'ldirganingni menga so'zlab ber." Vahshiy bo'lgan voqeani gapirib berdi. "Badr kunidan beri ichimni yoqib kuydirgan otashni so'ndirding. Men bergan so'zimda turaman. Shu ondan e'tiboran sen ozod bo'lding. Yana alohida mukofot ham olasan," dedi Jubayr. Tez orada qo'shin Makkaga kirib keldi. Xotinlar dovul chalib qo'shiq aytishib, qo'llariga, bo'yinlariga taqib olgan taqinchoqlarini ko'z-ko'z qilib kelishardi. Abu Sufyon uyiga kirishdan oldin Hubal butining poyiga borib tiz cho'kdi va shukronalarini bildirdi. Endi ular Badr jangidan buyon o'zlariga harom qilib olgan atir sepish, yuvinish, zavjalari bilan qo'shilish kabi imkonlarni qaytadan qo'lga kiritishdi.
Meros kimga tegadi? Kimga tegishli? Madina. Uhud jangida bir qancha musulmon shahid bo'lib, ularning oilalaridagi hayot maromi o'zgardi. Xotinlari tul, bolalari yetim qoldi. Shahidlarning mol-mulki u kungacha davom etib kelayotgan jahiliyat odatlariga binoan meros xo'rlariga o'tdi. Nabi Akram sallallohu alayhi va sallam joriy etgan birodarlik nizomi meros bobida ham amal qilib, birodarlar boshqa merosxo'rlardan haqdorroq sanalishar edi. Ammo bu nizom uzoq davom etmadi. Badr jangidan keyin nozil bo'lgan oyatlarda Alloh taolo qarindosh bo'lganlar Allohning kitobida bir-birlariga boshqalardan ham ko'ra yaqinroq va loyiqroqdirlar deya marhamat qildi. Bu oyatlar muhojirlar bilan ansor o'rtasidagi birodarlik tuyg'ularini zadalamagan holda ularning bir-birlariga merosxo'r bo'lishlarinigina bekor qilgan edi. Jangda shahid bo'lgan Sa'd ibn Robiyning orqasida xotini bilan ikki bolasi qolgan. Ikkalasi ham qiz edi. Jahiliyat odatlariga ko'ra Sa'dning ukasi kelib, mol-mulkini egallab oldi. Qizlarning oilasini merosdan mahrum qoldirdi. Tul xotinning boshqa daromadi bo'lmay, bolalarni och qolishi muqarrar edi. Bir kuni u ikki qizini olib masjidga keldi. Yo Nabiyalloh, shu bechoralar Sa'dning yetimlari, u shahid bo'lib Allohning rahmatiga erishdi. Lekin bular parishon qoldi. Sa'dning mol-mulkini ukasi olib ketdi. O'lgan bir kishiga uning bolalaridan ortiqroq kim ham voris bo'la olardi? Odat shunaqa deyish bilan masalani hal qilib bo'lmasdi. Ammo bunga vaqt kelib hukm berish Alloh taoloning haqqi edi. Shu boisdan Rasululloh alayhissalom ham bunday qiling deb amr bir maslahat bera olmas edilar. Faqat aytgan gaplari shu bo'ldi. Alloh taolo bu xususda hukmni bildiradi. Hozir esa uyingizga boring. Ular qaytib ketishdi. Jahiliyat qonunlariga binoan qiz bolalar bir umr merosdan mahrum qilingan edi. Balog'atga yetmagan bolalar ham ular jangda qatnasha olmaydi deb ko'pincha merosdan mahrum qilinardi. Qolaversa, otalari shahid bo'lib mol-mulkidan ajraganlar faqatgina shular emas, ular son-sanoqsiz edi. Oradan ko'p o'tmay Rasulullohning holatlari o'zgardi, vahiy kela boshladi. Hukm nozir bo'lgach Rasululloh alayhissalom Sa'd ibn Robiyning bolalari bilan ukasini chaqiringlar deb ko'rsatma berdilar. So'ngra hozirgina kelgan vahiyni takrorladilar. Alloh farzandlaringizga tegishli meros haqida bir o'g'il uchun ikki qiz ulushi barobarida meros berishni amr qilur. Agar merosxo'rlar ikkidan ortiq ayol bo'lsa, ularga er qoldirgan narsaning uchdan ikkisi, agar yakka qiz bo'lsa, unga merosning yarmi tegur. Agar marhumning farzandi bo'lsa, ota-onasining har biriga qoldirgan merosidan 6dan 1 tegur. Endi agar farzand bo'lmay, faqat ota-onasi merosxo'r bo'lsa, u holda onasiga 3dan 1 tegur. Qolgani otasiga tegishlidir. Agar uning aka-ukalari bo'lsa, onasiga 6dan 1 tegur. Qolgan qismi esa otasiga tegadi. Zero marhumning aka-ukalarini yedirib kiydirish va uylab joylash otaning zimmasidadir. Bu taqsimotlar marhum qilgan vasiyat va uning qarzlari ado etilganidan keyin bo'lur. Ota-onalaringiz va farzandlaringizning qaysi birlari sizlar uchun foydasi teguvchiroq ekanini bilmaysizlar. Binobarin o'zingizga qolsa,
Meros taqsimotini ham adolat bilan hal qila olmaysiz. Shu boisdan kimga qancha meros tegishi Alloh tomonidan qat'iy farz qilib qo'yildi. Albatta, Alloh bilim va hikmat egasi bo'lgan zotdir. Niso surasi 11-oyat. Sa'd ibn Robiyning bolalari bilan ukasi keldi. Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallam vahiy oyatlarini ularga ham o'qib berdilar. Keyin mazkur oyatlarni hukmiga binoan ilk marta merosni taqsimladilar. Sa'dning bolalariga merosning 3dan 2sini, zavjasiga 8dan 1ini berasan, qolgan seniki, dedilar. Sa'dning xotini quvonchdan baqirib yubordi. Allohu akbar, Allohu akbar. Bunday adolatli hukmdan suyunganidan o'zini tuta olmagan bu ayol Rasululloh alayhissalomning huzurlarida turganini ham unutib takbir aytayotgan edi. Toleyidan o'zida yo'q xursand bo'ldi. So'ngra bolalarining qo'lidan tutib shaxt bilan uyiga yo'l oldi. Ibn Salul musulmon bo'lganini e'lon qilganidan beri masjidga kelib namoz o'qir, uning musulmon bo'lishi boshqa musulmonlarni shodlantirdi. Ammo afsuski, Uhud jangida fitna chiqarib, u hammaning qalbini yaraladi. Juma kuni masjidga kelib o'zining doimiy joyiga o'tirdi. Rasululloh alayhissalom xutba o'qib tugatishlari bilan o'rnidan turdi. Ey insonlar, dedi, lekin gapini davom ettira olmadi. Bir kishi etagidan tortib jerkib berdi. O'tir joyingga, uyatsiz. O'tir, Allohning dushmani. Sen avval qilgan ishingdan uyal. Har tarafdan yog'ilgan ta'na qarshisida u "Men nima yomon ish qilibman?" deya oldi xolos. O'zini qo'lga olishga urinarkan, "Vallohi, unga dastak bo'lish harakatida edim," deya to'ng'illadi. Lekin so'ziga hech kim quloq tutmayotganini ko'rib, o'rnidan turdi-da masjid eshigi tomon yo'naldi. "O'zingga yomonlik tilama. Kel, Rasululloh alayhissalom senga Allohdan mag'firat so'rasinlar. Sen u kuni haqiqatan ham yomon ish qilding," deyishdi unga. "Vallohi, men uchun mag'firat so'ralishini xohlamayman." Ibn Salul shunday dedi-da qovoq solib jahl bilan masjidni tark etdi. Uhud jangi haqidagi makkaliklar ham, madinaliklar ham sher bitishdi. Mushriklar qanday qilib qasos olganlari va g'alabaga erishganlari haqida yozishardi. Musulmonlar esa shahid bo'lganlarga marsiyalar aytishar va Uhud jangining intiqomini olishlari, ertami kechmi baribir g'alaba qilishlari xususida so'z yuritishar edi. Endi Hasson ibn Sobitning navbati kelgan edi. Badrga ham, Uhudga ham qatnashmagan va bundan buyon hech bir jangda ishtirok etmaydigan Hassonning ham qo'llay oladigan yagona quroli bor. U ham bo'lsa tili edi. Endi uning quroli ishga tushajak. Jang shu sohada davom etajak. Makkaliklarning musulmonlarni nishonga olib yozgan she'rlari unga Ka'b ibn Malikka, Abdulloh ibn Ravvohaga yetkazildi. Ular bu she'rlarga javoblar yozishdi. Makkaliklarni g'alaba bilan tabriklashga atrofdagi qabilalardan ziyoratchilar kela boshlashdi. Mamnuniyatlarini izhor etishdi. O'lganlar uchun ta'ziyalar bildirishdi. Qabilalariga qaytib kelib, Osim ibn Sobitning boshini keltirgan kishiga sulofa 100 ta tuya va'da qilganini haqida xabarni qarindoshlariga yetkazishdi. Haqiqatan 100 ta tuya katta boylik sanalardi. Ancha muncha odam 100 ta tuyaga ega bo'lish uchun umr bo'yi ishlashga ham yo'q demasdi. Yo'lini qilib Osimni tuzoqqa tushirgan kishi
Boy badavlat bo'ldi hisob. Asad o'g'illariga berilgan dars. Musulmonlarning Uhudda yengilganlarini eshitib, Bani Asad qabilasi bunday qulay fursatdan foydalanib qolgisi keldi. Madinaga yurish qilishga hozirlik ko'ra boshladi. Vaqtni o'tkazmay harakat qilish lozim. Ko'p kuch sarflamay katta o'ljani qo'lga kiritish uchun bunday bundan qulayroq imkoniyatni topish qiyin deb o'ylashdi. Madinadagi qarindoshlarini ko'rishga kelgan Valid ismli bir kishi xamir ichib mast bo'lgach, qabilasining urushga tayyorlanayotganini og'zidan gullab qo'ydi. Bu xabar zudlik bilan Rasulullohga yetkazildi. Rasul akram 150 kishilik bir qo'shin to'plab Abu Salamani qo'mondon qilib tayinladilar va unga Qatan mavzeyiga borib Asad o'g'illari bilan o'g'illari qabilasiga dars berib qo'yishni, mol-mulklarini o'lja qilib olishni buyurdilar. Abu Salama Rasul akramning emikdoshlari edi. Xush xulq, toza qalbli bu kishi Uhud jangida yaralangan bo'lib, endi tuzalgan edi. Qo'shin darhol yo'lga chiqdi. Urush xabarini olib kelgan Valid ibn Zuhayrning o'zi qo'shinga yo'l ko'rsatib bordi. Eng yaqin yo'llardan o'tildi. Qatan suvi boshida chorvalarini boqib yurgan cho'ponlar lashkarlarni ko'rib qocha boshlashdi. Uchtasi qo'lga olindi, qolgani qochib qutuldi. Ular xalloslab kelib bo'lgan voqeani qavmlariga aytib berishganida hammaning qalbiga g'ulg'ula tushdi. Tezroq har yoqqa tarqab ketgan ma'qul degan xayolga kelishdi. Bu asnoda Abu Salama qo'shini ham yetib keldi. Darhol saflar olindi va jang holatiga kelindi. Ammo Asad o'g'illari tarqala boshlagan edi. Sa'd ibn Abu Waqqos birinchi zarbadayoq urib o'ldirgan bir kishi bilan badaviy o'ldirgan bir musulmonni aytmaganda jang bo'lmadi hisob. Keyin o'ngda so'lda bo'linmalar chiqarilib, Asad o'g'illariga tegishli barcha hayvonlar bir joyga to'platildi. O'ljaning 5dan 1 qismi ajratildi. Yo'l ko'rsatib kelgan Validni xizmat haqqi ham berildi. Nihoyat Madina sari yo'l tutildi. Janob Rasululloh alayhis solom payg'ambarlik berilganidan buyon hali ichkilik ichish haqida biron hukm va taqiq kelmagan edi. Shu boisdan ham islom dinini qabul qilgan va qilmagan ko'p kishi ichkilik ichardi. Xurmo va uzumdan olingan xamirlar xumlarda saqlanar, uylarda, majlislarda mo'l-mo'l ichilar, mehmon kelsa ikrom qilinar edi. Ichganlar tabiiyki mast bo'lib muvozanatlarini yo'qotishar, bo'lar-bo'lmas so'zlarni aytib yarashmagan qiliqlar qilishar edi. Ichgan kishilardagi bunday chirkin holatlarni ko'rib yoki o'zlari bir marta ichganda tushgan holatlaridan uyalib boshqa ichmay ketganlar ham bor edi. Bir kuni Hazrati Umar roziyallohu anhu Rasululloh alayhissalomning huzurlariga keldi. Ichkilik haqida nima deysiz ey Allohning rasuli deb so'radi. Bu savol yolg'iz Hazrati Umarnigina emas, boshqa ko'plab musulmonlarni ichini qizdirar edi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam Umar ibn Xattob roziyallohu anhuga Alloh taolodan kelgan ushbu oyatni o'qib berdilar. Sizdan aroq, ichkilik va qimor haqida so'raydilar. Ayting, bularda katta gunoh va odamlar uchun foydalar bor. Bularning gunohi foydasidan kattaroqdir. Baqara surasi 219-oyat. Bu yerda hozir bo'lgan sahobalar oyatni eshitishdi. Hazrat Umar bu haqda qat'iy hukm kelishini kutgan edi. Nozil bo'lgan bu oyat bilan ichkilikka tamoman chek qo'yishning imkoni yo'q. Ammo
Bu hukmlar insonlarni yaratgan va ularni juda yaxshi bilgan Alloh taolo huzuridan kelgan. Albatta, Alloh nimaga hukm qilishni o'zi juda yaxshi biladi. Hazrati Umar roziyallohu anhu shu boisdan boshqa narsa so'ramadi. Chunki Rasululloh unga "Sen bularning hukmi haqida so'rading. Mana Allohdan kelgan hukmlar" desalar, Umar nima ham deya olardi? Oyatni eshitgan ba'zi kishilarning yuzlarida tabassum ko'rindi. Bular hech ichmaydigan yoki ichishni tark etgan kishilar edi. Ba'zilar esa modomiki ichish katta gunoh sanalar ekan, boshqa ichmaganimiz bo'lsin deb ichkilikdan butunlay voz kechishdi. Shunga qaramay hali ichkilikni tark etmaganlar ham bor edi. Ular uylarida sharob tayyorlaydigan va ichmasdan turolmaydigan kishilar toifasi bo'lib, mazkur oyatdan boshqa xulosa chiqarishdi. Ey Allohning payg'ambari, qo'ying, biz bularning foydali tomonidan o'z nasibamizni olaylik deyishardi ular. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga bu gapni qanday gapirasiz? Katta gunoh ekanini eshitmadingizmi ham demadilar. Chunki Alloh taolo bu oyatni yuborish bilan ichkilik va qimorni qat'iy taqiqlashni maqsad qilmagan edi. Shundan keyin ichmaydiganlar ichadiganlarni ayblashmadi. Ichadiganlar esa ichmaydiganlarga malomat qilishmadi. Bu xususda yangi hukm nozil bo'lguncha xamir ichilaverdi, qimor o'ylanaverdi. Bir kuni Rasululloh alayhissalom ahli kitoblardan bo'lgan yahudiylar bilan uchrashdilar, ularni islomga da'vat etdilar. Sen bizning iymon keltirishimizni haqiqatan ham istaysanmi, ey Muhammad, deb so'rashdi. Ular: bunday savoling o'zi ortiqcha edi. Axir nima uchun istamasinlar? Payg'ambarning birdan bir maqsadi ham odamlarning iymon keltirishlari emasmi? Bizga haqiqatan ham Allohning payg'ambari ekaningni isbotlashing lozim. O'zlari bilib turgan narsaga isbot talab qilish, holbuki yahudiylar vijdonlariga quloq solsalar edi, aynan o'zlari bu zotning haq payg'ambar ekanini isbotlovchi dalilga kitobga ega ekanlarini tan olishlari kerak edi. Hozirgi holatlari esa oqib turgan daryo bo'yidagi odamdan suvning oqayotganiga isbot talab qilishga o'xshash bir narsa edi. Bizga samodan bir kitob tushir, u ichida senga iymon keltirishimiz lozimligi yozilgan bir kitob bo'lsin. Shundagina qalblarimiz halovat topib senga iymon keltiramiz, deyishdi. Alloh taolo ularning bu istagini bajo keltirishga albatta qodir. Ammo bu odamlarning so'zlari samimiy emas, bunga eng katta dalil o'zlari ishongan va doim yonlarida olib boradigan kitoblari edi. Avvalgi kitoblarda ta'rif va tavsiflari kelgan bir payg'ambarning qayta-qayta mo'jiza ko'rsatishiga hojat yo'q. Qolaversa, ularning xohlaganlari bajo keltirilganida ham inkorda davom etib iymonga kelmasliklari aniq. Bunga javoban Haq taolodan vahiy keldi: "Ey Muhammad, ahli kitob sizdan ko'kdan bir kitob tushirishingizni so'raydi. Musodan bundan ham kattaroq narsa so'rashgan. Bizga Allohni ochiq ko'rsat", deyishgan edi. Shunda zolimliklari sababli ularni chaqmoq urgan va so'ngra ularga aniq ravshan hujjatlar kelganidan keyin buzoqni xudo qilib olishdi. Buni ham af etdik va Musoga ochiq hujjat ato etdik. Ahdni buzganlari sababli ustlariga tur tog'ini ko'tardik va ularga "Bu darvozadan sajda qilgan holingizda kiringiz", dedik. Yana ular
Yana ularga shanba kunlari baliq ovlash bilan haddingizdan oshmang dedik. Hamda ulardan qattiq ahdpaymon oldik. So'ngra ahdpaymonlarini buzganlari, Allohning oyatlarini inkor qilganlari, payg'ambarni nohaq o'ldirganlari va dillarimiz qulf deganlari sababli biz ularni la'natladik. Yo'q, balki kufrlari sababli Alloh ularning dillarini muhrlab qo'ygandir. Bas kamdan kamlari iymon keltiradilar. Yana kofirliklari va yana Maryam xususida ulug' bo'xton qilganliklari sababda Allohning payg'ambarlari bo'lgan Al-Masih Iso ibn Maryam xususida ulug' bo'xton qilganlari sababli biz ularni la'natladik. Holbuki ular uni o'ldirganlari ham, osganlari ham yo'q. Faqat ular uchun boshqa biror Isoga o'xshatib qo'yildi xolos. Albatta, Iso haqida talashib tortishgan kimsalar uning o'ldirilgan, o'ldirilmagani haqida shubhada qolganlar. U haqda faqat gumonlarga beriladilar xolos. Ular o'ldirmaganlari aniqdir. Uni o'ldirmaganliklari aniqdir. Balki uni Alloh o'z huzuriga qaytargandir. Alloh qudrat va hikmat egasi bo'lgan zotdir. Niso surasi 153-158 oyatlar. Shu tariqa yahudiylarning yuzlari shuvut bo'ldi. Bir kuni Hazrati Abu Bakr Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, menga namozda o'qiladigan bir duo o'rgating", dedi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam unga bunday duoni tavsiya etdilar. "Allohim, men o'zimga ko'p zulm qildim. Sendan boshqa gunohlarimni kechirguvchi yo'qdir. Meni zotingga xos bir mag'firat ila af et. Marhamatingni darig' tutma. Shubhasiz, sening mag'firating ham, marhamating ham cheksizdir." Hazrat Abu Bakr janobi Rasululloh alayhi vasallam o'rgatgan bu duoni xususan namozda salomdan avval o'qir edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam katta buvilari Salma tomonidan qarindoshlari va xolalari Ummu Haramning uyiga keldilar. Ummu Haram Ummu Sulaymning singlisi va Anas ibn Malikning xolasi, Uboda ibn Somitning esa jufti haloli edi. Ummu Haram Rasulullohni ko'rib quvonib ketdi. "Xush kelibsan ey Allohning payg'ambari", deya joy ko'rsatdi va taom keltirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam taomdan keyin bir oz yotib uxladilar. Ummu Haram uyiga nur olib kirgan jiyanining nafaslarini eshitib, yuzlarini tomosha qilib o'tirdi. Sal fursatdan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tabassum qilib ko'zlarini ochdilar. "Sizni kuldirgan narsa nima ey Allohning rasuli?" deb so'radi Ummu Haram maroqlanib. "Ummatimdan g'azotga chiqqan va dengizga chiqqan bir guruhni ko'rdim. Zafar quchib dushmanlarini mag'lub etgan podshohlar kabi edilar. Ey Rasululloh, Allohga duo qiling, meni ham o'shalar qatoridan qilsin." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xolalari uchun xos duo qildilar. Bu orada takror uyqu bosib keldi. Ummu Haram duo qabul qilingan bo'lishi shubhasiz degan ishonch bilan kuta boshladi. Ko'p o'tmay Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikkinchi marta uyg'ondilar. Yana yuzlarida tabassum. "Ummatimdan Alloh yo'lida jihodga chiqqan bir guruh g'ozilar ko'rsatildi menga", dedilar. "Duo qiling ey Nabiyalloh, men ham ulardan biri bo'lay." Bu marta Ummu Haramning xohishi bajo keltirilmadi. O'rniga "Siz birinchilardansiz" degan javob bo'ldi.
Umuharram uyida qilingan bu duoning natijasini bir necha yillardan keyin ko'racak. Dengiz yo'li bilan kemada jihodga chiqqan bir guruh g'ozining safida u ham bo'lib bir orolga ehtimol Qibris oroliga qadam qo'yishi bilan otdan yiqilib shahid bo'lajak edi. Ka'b ibn Malikning joriyasi har tongda qo'ylarini haydab sal tog'iga borar, o'tlatib kelar edi. Bir kuni to'satdan bir qo'yning tipirchilab yotganini ko'rdi. U yoq bu yog'iga qarab birovni yordamga chaqirmoqchi bo'ldi. Lekin tog'da o'zidan boshqa hech kim yo'q edi. Baribir o'ladi degan o'yda keskir bir toshni olib Bismillah, Allohu akbar dedi de qo'yning bo'yniga bosdi. Kech tushib qaytayotganida so'yilgan qo'yni ham birga olib keldi. Joriya so'ygan qo'yning go'shti yeyiladimi? Kabning uyida bahs boshlanib ketdi. Axir Kab, men Rasulullohdan bemaslahat hech ish qilmayman deya munozaraga nuqta qo'ydi. Ertasiga masalani Rasulullohga tushuntirib borgach, go'sht yeyiladi degan fatvo bilan uyiga qaytdi. Bir kuni sahobalar Rasululloh alayhissalomdan ushbu qissani eshitdilar. Bir kishi yer sotib olgan edi. Yerni ag'darayotganida bir idish topib oldi. Idish to'la oltin edi. Idishni olib yerni sotgan kishining huzuriga keldi va uning oldiga qo'ydi. Ha, do'stim, bu nima? Ko'rib turibsan, oltin to'la idish. Xo'sh, nima qilibdi? Bu senga tegishli. Tushunmadim. Bu oltinlar seniki, ya'ni sen menga sotgan yerdan chiqdi. O'zing bilasan, men senga yerni sotganman, qolgani bilan ishim yo'q. Ammo men sendan bu oltinlarni emas, yerni sotib olganman. Menga tegishli bo'lmagan bir narsaga qo'l tekkizmayman. Ikkisi ham oltin o'ziga tegishli emasligini iddao qilishar va harom bo'ladi degan andishada qo'l urishmas edi. Axiri ishonchli bir kishini hakam qilishga kelishib olishdi. Borib masalani tushuntirishdi. Hakam ularning gaplarini eshitganidan so'ng "Farzandlaringiz bormi?" deb so'radi. "Mening o'g'lim bor," dedi biri. "Mening qizim bor," dedi ikkinchisi. "Unday bo'lsa, farzandlaringizni bir-birlariga uylantiringlar va oltinlarni ularga beringlar." Hukm aynan tatbiq etildi. Shu tariqa ikki kishi ham o'zlarining to'g'ri inson ekanlarini ko'rsatishgan edi. Raji arig'i bo'yidagi xiyonat. Bir kuni Osimning otasi Sobit huzuriga salom berib kelgan bir necha kishini uyida mehmon qildi. Ularga taom berdi. Mehmonlar o'zlarining Adal va Qora qabilalaridan ekanlarini va islom diniga bo'lgan ishtiyoqlari tufayli Madinaga kelganlarini aytishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan tanishish niyatlari borligini bildirishdi. Osim xursand bo'lganidan ko'zlari chaqnab ketdi. Otasi Sobit esa bunday pok niyat bilan kelgan mehmonlarni qarshi olish imkonini bergan Allohga hamdu sanolar aytdi. Ertasiga Rasul akram alayhissalomning huzurlariga ravona bo'lishdi. "Yo Rasululloh, bizga Qur'on o'rgatib, islomni tushuntiradigan odamlar bering. Chunki qabilamizda islomga bo'lgan rag'bat juda kuchli," deyishdi mehmonlar. Keyin mehmon navozlik qilgan Osimni yoqtirib qolganlarini aytib, yuboriladigan odamlar ichida uni albatta bo'lishi istagida ekanliklarini bildirishdi. Ular Osimning qabilalariga olib borib mehmon qilishni juda ham xohlayotganlarini izhor etishdi. Ularni taklifi qabul qilinib, Osim ibn Sobit, Marsad ibn Abu Marsad, G'anovi, Xolid
ibn Bukayr, Hubayb ibn Adi, Zayd ibn Dasinna, Abdullah ibn Tariqlardan iborat muallimlar guruhi ular bilan birga yo'lga chiqdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Marsadni guruh rahbari etib tayinlagan edilar. Yo'lda suhbatlari qizidi. Dars yo'ldayoq boshlanib ketdi. Ular Alloh rizosi uchun islom dinini o'rgatadigan muallimlarning hurmatini joyiga qo'yib borishardi. Huzayl suvining bo'yiga bu atrofda Raji deb atalardi. Yetganlarida ozgina to'xtaydigan bo'lishdi. Namoz o'qib bo'lgach yotib dam olishdi. Hamma uyquga ketgan paytda bir kishi sekin boshini ko'tarib, ovoz chiqarmasdan o'rnidan turdi. Oyoq uchida ancha narilib olgach yugura boshladi. Ko'p o'tmay qabilasiga yetib bordi. Qabiladoshlariga hozir Raji arig'i bo'yida yotishibdi degan xabarni yetkazdi-da, o'zi tezda chopib orqasiga qaytdi va joyiga kelib yotib oldi. Bir necha daqiqadan keyin esa qilich va nayzalar bilan qurollangan 100ga yaqin odam aytilgan joyda paydo bo'lib, yotganlarni o'rab olishdi. Baland ovozlardan cho'chib uyg'ongan musulmonlar boshlarida qurolli odamlarni ko'rib, qilichlariga yopishdi. Madinadan chiqqanlaridan beri musulmonlarga hurmat ko'rsatib kelgan haligi odamlar chopib qabiladoshlari tomonga o'tib olishdi. Ulardan bir kishi oldinga chiqib, sizlarni o'ldirmoqchi emasmiz, taslim bo'linglar, bizlarni ovora qilmanglar deb baqirdi. Taklif qabul qilinmadi. Vallohi, biz sizlarni o'ldirmoqchi emasmiz. Maqsadimiz sizlarning evazingizga qurayshlardan bir nimalar undirish xolos. Taslim bo'lsalaringiz, sizlarga hech qanday ziyon yetkazmaslikka qasam ichamiz. Bu gaplar olti do'st orasida qisqacha munozaraga sabab bo'ldi. Guruh rahbari Marsad, biz mushriklarning so'ziga ishonmaymiz. Ularning himoyasini qabul etishimiz mumkin emas, dedi. Osim bilan Xolid ham shunday fikrda edilar. Bu yergacha qavmimiz islomni qabul qilmoqchi deb bizni aldab kelganlarning bundan buyog'iga ham so'zlarida turishlariga shubhadamiz, deyishdi. Hubayb, Zayd va Abdulloh esa ularning qasamlariga ishonib, taslim bo'lishni zararsizroq deb hisoblashdi. Shu sababdan qurollarini tashlashdi. Osim bilan ikki do'st darhol hujumga o'tishdi. Uch kishining 100 kishiga bas kelishi oson emas, albatta. Ular shahid bo'lishlarini juda yaxshi bilishardi. Ammo bekorga o'lib ketgandan ko'ra bir nechta bo'lsa ham g'animni gumdon qilib o'lgan afzalroq edi. Ustlariga och bo'rilarday tashlangan 100 kishining orasiga kirishdi. Qilich solishdi. Ammo oxirida o'zlari ham solingan qilichlarga, sanchilgan nayzalarga, otilgan o'qlarga nishon bo'lishdi. Jang ko'pga cho'zilmadi. Avval Osim, keyin Marsad bilan Xolid ham birin-ketin shahid bo'lishdi. Bu xiyonatning sababchisi Osimning boshi uchun 100 tuyani mukofot qilib qo'ygan makkalik sulofa edi. Jang tugab, navbat qolgan 3 kishiga keldi. Ularni ham tutib qattiq bog'lashdi. Qurollar taslim etilganiga qaramay, bunday bog'lanishlariga Abdulloh rozi bo'lmadi. Sizlar hozirdan bergan va'dalaringda turmayapsizlar, dedi. Uning gapiga hech kim quloq solmadi. Qo'qqisdan boshiga tushgan qilich zarbidan Abdulloh yerga yiqildi. Xolid ibn Safvon bir kishiga imlab, endi Osimning boshini tanasidan judo qilaversak ham bo'ladi, dedi. Imo olgan kishi Osimning jasadi yotgan joyiga bordi, ammo yaqinlasha olmadi. Tez bo'lsang-chi, nima o'likdan qo'rqayapsanmi? Osimning ustida arilar bor.
Nima qilibdi ari bo'lsa? Sen boshini uzaver, uzoqdan buyruq berishdan osoni yo'q. Aksiga olib, arilar borgan sari ko'payayotgan edi. Ular hech kimga yopishmas, lekin Osimga yaqinlashgani ham qo'yishmas edi. Ko'plashib ishni bitkizishmasa bo'lmasligi oydinlashdi. Hammalari birgalashib arilarni to'zitib yubormoqchi bo'lishdi. Lekin arilar ularni tun taraqay to'zitib yuborishdi. Birining ko'zi, birining yuzi shishgan, ko'yi chekinishga majbur bo'lishdi. Ish tobora kulgili tus olayotgan edi. Tirigida kuchlari yetgan odamning o'ligiga yaqin kelolmay boshlari qotdi. Ko'rilgan hamma choralar chippakka chiqdi. Nihoyat yaxshisi qorong'i bo'lishini kutaylik. Bekorga urunganning foydasi yo'q deyishdi. Bu taklifni qabul qilmasdan boshqa ilojlari ham yo'q edi. Ajablanarlisi shuki, boshqa ikki jasadning ustida bitta ham ari yo'q. Osimning ustiga esa butkul ari bilan qoplangan edi. Oqshom tushgach, endi arilar ketib bo'lgandir deb o'ylab kelganlar uylarining teskarisiga guvoh bo'lishdi. Qorong'uda ham arilar jasad ustidan ketishmabdi. Kecha yarimlaganda momo qaldiroq gumburlay boshladi. Chaqmoqlar chaqdi. Ketidan paqirlab quyganday qattiq yomg'ir yog'di. Menimcha bu qaysar arilarni faqatgina shu yomg'ir qochirishi mumkin. Bilmadim-da, ko'rasan, yana qaytib kelishadi. Ular ham Osimning qiymatini bilishyapti. Qara, boshqa jasadlarga yaqin yo'llashmayapti. Kallasini bizga qoldirishsa, butkul tanasini ularniki bo'lsin. Tong oqara boshlagach, 100 ta tuya qiymatidagi boshni tanasidan judo qilishga shoshilganlarning ko'zlari qinidan chiqqanday bo'ldi. Osim g'oyib bo'lgan, boshqa ikki jasad joyida jilmay yotardi. Atrofni qidirib chiqishdi. Undan nomi nishon topishmadi. Tayyor boylik qo'llaridan chiqib ketganiga sabab bo'lgan arilarni so'ka boshlashdi. Osimning arilar tomonidan muhofaza qilinganiyu, keyin jasadni sel oqizib ketganini bu odamlar hech qachon tushuna olmasdilar. Ular sulofa e'lon qilgan mukofotni eshitishgan, ammo Osimning "Allohim, mening jasadimni mushriklarning qo'l tekkizishiga yo'l qo'yma" degan duosidan bexabar edilar. Endi birdan bir ish ikki asirning yaxshigina pullash edi. Asirlarni olib Makkaga otlanishdi. O'sha kunlari Bani Amir qabilasining raisi xalq orasida Muloibul Asinna, nayza o'ynatuvchi laqabi bilan tanilgan Abu Baro Amr ibn Malik Madinaga keldi. Rasululloh alayhissalomni ziyorat qilib hadiyalar berdi. Rasululloh alayhissalom agar islomni qabul qilmasa, sovg'alarini olmasliklarini aytib, unga islom dini haqida ma'lumot berdilar. Abu Baro Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning so'zlarini berilib tingladi. Aytilgan gaplar unga ma'qul bo'ldi. Bu dinni tushuntiradigan odamlarni yuborsangiz yaxshi bo'lar edi. Najd tomonlarga ham bu dinning yoyilishini umid qilaman dedi. Yuborgan odamlarimizga Najd xalqi zarar bermasa deb xavotirdaman. Men ularni himoyamga olaman dedi qat'iy ohangda Abu Baro. Qabilasiga qaytib kelgach, qavmiga ham Rasululloh alayhissalom yuboradigan odamlarni himoyasiga olganini ma'lum qildi. Ammo Abu Baroning jiyani Amir ibn Tufayl bu himoyani qabul etmadi. Nabiy akram janobimiz ashobi suffadan 40 kishilik bir guruhni ayirib yo'lga chiqardilar. Guruh boshlig'i etib Munzir ibn Amrni tayinladilar.
Hicri 4. yilning Safar oyidan tablig'i va ta'limi vazifasi yuklatilgani bu guruh Najd yo'liga kuzatildi. Yo'lda Mauna degan quduqqa yetgunlaricha hech bir korxol yuz bermadi. Quduq boshida dam berildi. Amr ibn Umayya bilan Munzir ibn Muhammadga birodarlarining tuyalarini o'tlatib kelish vazifasi yuklatilib, ular vazifalarini ado etgani ketishdi. Qolganlar quduqning teparog'idagi bir g'orga dam olgani kirib ketishdi. Endi maqsadga o'tish payti kelgan edi. Guruh boshlig'i Munzir gap boshladi. Janobi Rasulullohning maktublarini yetkazib, ularga islom dinini tushuntirib beradigan ko'ngilli odam kerak dedi. Mana men o'sha ko'ngilli deb otilib chiqdi Haram ibn Milhan. Juda yaxshi, sen borgin bo'lmasa, ey Haram dedi Munzir. Haram ibn Milhan maktubni olib qabila qarorgohiga qarab ketdi. Rais turgan joyiga kelib, uzoqdan ovoz berdi. Yaqinroq borsa maylimi? Kelaver. Haram yana oldinga yurdi. Amir ibn Tufaylning qarshisida to'xtadi. Men Allohning rasuli yuborgan elchiman dedi va maktubni uzatdi. Amir maktubni oldi, lekin o'qishni xayoliga ham keltirmadi. Bunday e'tiborsizlik Haramga yoqmadi. Shahodat keltiramanki, Allohdan boshqa hech bir iloh yo'q. Yana shahodat keltiramanki, Muhammad uning bandasi va rasulidir. Siz ham. Haram gapini tugatishga ulgurmadi. Bir qalqib tushdi va ko'zlari olayib ketdi. Ayni onda bir quli ko'ksiga bosdi va orqasidan sanchib ko'kragidan teshib chiqqan nayzaning uchini ushladi. Bir ikki qadam tashlagan bo'ldi, lekin tizzalari bukilib ko'z oldi qorong'ulashdi. Shu joyda quladi. Uning og'zidan chiqqan oxirgi gapi: Ka'baning Robbiga qasamki, men erishdim. Vallohi men erishdim degani bo'ldi. Ko'ksidan va orqasidan otilayotgan qon darmonini kesdi. Tipirchilab bir ikki nafas oldi-yu harakatdan to'xtadi. Amir ibn Tufayl orqadan hujum qilib elchini shahid etganidan keyin qo'shni qabiladan yordam so'radi. Abu Buro'aning qabilasi yordam berishdan bosh tortdi. Ammo Usayya, Ril, Zakvon qabilalari darhol yordamga shoshilishdi. Haram ibn Milhan kelavermagach xavotirga tushgan hamrohlari ahvolni o'rganish uchun g'ordan tashqariga chiqishdi. Ko'zlari tushgan manzara hech ham ko'ngilni tinchlantiradigan emasdi. Katta bir olomon ustilariga bostirib kelayotganini anglashdi. Holat yaxshilikdan dalolat bermasdi. Bular musulmonlarni mehmon qilish uchun kelmaganliklari kundek ravshan edi. Guruh boshlig'i Munzir ularning oldilariga chiqdi. Bizning sizlar bilan hech olib bermagan joyimiz yo'q. Orani ochinglar, yo'limizga ketaylik. Biz payg'ambarimizning bir topshiriqlarini bajarishga ketyapmiz dedi. Ular bu so'zga javob berishmadi. Xuddi eshitmagandek qurshovni yanada tor ola boshlashdi. Musulmonlarni qattiq siquvda yo'qolamoqchi bo'lishardi. Nihoyat qo'llar qilichlarga uzandi. Musulmonlar ichida Urva ibn Mas'udni ko'rgan mushriklar: "Ey Urva, sen istasang chiqib ketishing mumkin. Senga ziyon yetkazmaymiz" deyishdi. Urva e'tiroz bildirdi: "Hayotim ham, o'limim ham do'stlarim bilan birgadir. Do'stlarim o'ldirilar ekan, mushriklarning himoyasida tirik qolish nomusiga chiday olmayman" deb hayqirdi. So'ngra yuzini osmonga qaratib: "Allohim, bizning ahvolimizdan sevikli payg'ambarimizni xabardor qil va u zotga salomimizni yetkaz" deya duo qildi. Jang boshlandi. Bir kishi kamida 5-6 kishi bilan jang qilishga majbur edi. Bu ahvolda mag'lub bo'lish turgan gap. Buni yaxshi tushungan mu'minlar qutulib qolish uchun emas, balki
Hech bo'lmaganda bitta mushrikni yer tishlatib shahid bo'lish uchun jang qilishardi. Allohning dinini tabliğ etish va Rasulullohning topshiriqlarini bajarishdan boshqa maqsadi bo'lmagan bu muborak insonlar biri Mauna, ya'ni Mauna qudug'i mavzeida birin-ketin jon berishdi. Bu jinoyatchi qavm go'yo qahramonliklar ko'rsatganidan so'ng maydonda yotganlarni bir-bir ko'zdan kechirib chiqdi. O'rtada tirik jon qolmaganiga ishonch hosil qilmoqchi bo'lishdi. Ka'b ibn Zayddan tashqari barcha mu'minlar jon taslim etishgan edi. Ka'b faqat hushidan ketgan, lekin o'likka o'xshab yotar edi. Tuyalarni o'tlatgani ketgan Amr ibn Umayya bilan Munzir ibn Muhammad bo'lib o'tgan voqealardan butunlay xabarsiz edilar. Qaytish chog'ida birodarlari qo'ngan makon tepasida qushlar uchib yurganini ko'rishdi. Ko'ryapsanmi ana u kalxatlarni? Nima bo'lishi mumkin? Bilmadim. Bir sababi bordir. Nima bo'lsa ham tezroq boraylik. Ular tuyalarni oldilariga solib yurib ketishdi. Negadir ichim g'ash bo'lyapti. Gapirma, menga ham shunday tuyulyapti. Birozdan keyin oldilaridan chiqqan er-xotin ularga achchiq xabarni yetkazdi. Pastga qarashdi. Jang tamom bo'lgan, mushriklar o'liklar atrofida aylanib yurishardi. Hamrohlari yerda cho'zilib yotishdi. Ular bunday zarbani hech ham kutishmagan edi. Endi nima qilamiz? Hamrohlarimiz ning mungli ko'zlari bir-biriga umidsiz tikildi. Hamrohlarning borib payg'ambarimizga xabar beraylik. Men boshqacha fikrdaman, ey Amir. Do'stlarimizni bu holda ko'rib keta olmayman. Men ham ularga o'xshab jang qilaman. Ularga o'xshab shahid bo'lishni istayman. Gapni cho'zib o'tirishmadi. Ikkovlari vidolashgach, Munzir pastga tusha boshladi. Qilichini qo'lga olib, darhol hujumga o'tdi. Jang uzoq davom etmadi. U ham og'ir zarbadan qulab qonga belandi. Do'stlari qatoridan joy oldi. Amr bu sahnani ko'z yoshi to'kib yuqoridan ko'rib turardi. Ana, yana bittasi tepadan qarab turibdi. Tutinglar uni. Hamma birdan Amr turgan tepalikka qarab yugura ketdi. Darhol tutib olib, qo'l oyoqlarini bog'lashdi. Amir ibn Tufaylning huzuriga olib kelishdi. Shuncha hamrohlaringni o'ldirganimizni ko'rib, nima uchun qochib ketmading? Men Mudor qabilasidanman. Tushunarli. Amir ibn Tufayl bu so'zni mudorlikka qilich ko'tarmaydi degan ma'noda tushundi. Qo'liga qaychi olib, Amirning peshonasini ochdi. Peshonasidan sochini tutamladi va kesdi. Onamning qasami bor edi. Uning nomidan seni ozod qilaman. Bor yo'lingga ketaver. Amir af qilingach, ulardan uzoqlashdi va bo'lgan voqeani Rasululloh alayhi salomga xabar qilish uchun Madinaga yo'l oldi. Oqshom cho'kib, shahidlarning boshi uzra aylanib uchayotgan kalxatlar Beri Mauna atrofiga qo'na boshladi. Bu orada shahidlar orasida yotgan va ba'zan ingirab qo'yayotgan bir vujud qimirlab qoldi. Salqinlik cho'kkani unga bir oz quvvat berdi. Asta-sekin emaklashga tushdi. Jigarlarini to'ldirgan qon hidi unga battar uyushiqlik bergan, battar majolsiz holga keltirgan edi. Bu holi bilan Madinagacha yetib bora oladimi? Buning javobini qachon esishi ma'lum bo'lmagan ajal shamoli tayin etajak edi. Balki bir necha odimdan keyin darmoni qurur. Issiz, kimsasiz yo'lda hayoti nihoyasiga yetar. Dushmanlari qo'yib ketgan bironta poyloqchining bir zarbasi unga oxirat yo'lini ko'rsatib qo'yishi ham mumkin. Ha, na turishga kuchi yetadi, na qochib qutulishga.
qurolli odamga qarshi biron nima qila olishi ham hech bir aqlga sig'maydigan ish. Orqasidan qolayotgan qo'rqinchli manzaraga mahzun nigoh bilan yana bir qarab oldi-da emaklashda davom etdi. Agar Rasulullohga yetishsam, salomlaringizni yetkazaman deb shivirladi. U tashlab ketayotgan jasadlar endi nima bo'ladi? Emaklashdan boshqaga kuchi yetmaydigan kab ularni bitta-bittalab ko'ma olmasdi. 40 kishi uchun mozor qazish, ularni bitta-bitta keltirib joylash, ustlariga tuproq tortish uning holatidagi odam qila oladigan ish emasdi. Vujudiga yetgan jarohatlar joniga chidab bo'lmas og'riqlar berardi. Bu yaralarni bog'laydigan, unga yordam beradigan kimsa yo'q. Boradigan, panoh topadigan yer ham yo'q edi. Qon daryosiga aylangan bu tuproqlardan u tezroq uzoqlashishni istardi. Atrofida kalxatlarning qiyqiriqlaridan boshqa hech qanday ovoz eshitilmasdi. Amr ibn Umayya joni omonda, ammo do'stlaridan judo bo'lgan holda yo'lga chiqdi. Ketib borar ekan bor kuchi bilan tishlarini g'ijirlatar, hali ko'rsataman senlarga deb qo'yar edi. Kuchi yetsa edi, g'animlarni burda-burda qilib tashlagan bo'lardi. Ammo shuncha kishiga qurol ko'tarib borgandan ko'ra tirik qolib hamrohlari uchun qasos olish ma'qulroq ko'rindi unga. Achchiq xotiralardan ko'ngli ezilib ketgan Amir kecha kunduz yo'l yurib Madinaga yaqin Qarqara degan joyga keldi. Qanot vodiyining boshlanish qismi hisoblanardi bu yerlar. Bu joyda ikki kishiga duch keldi. Qaysi qabiladansizlar? Oshnalar deb so'radi. Bani Amir qabilasidanmiz deb javob qilishdi ular. Amir titrab ketdi. Rostanmi deb so'radi. Albatta. Unday bo'lsa bir qabiladan ekanmiz hisob. Qanday qilib? Amir peshonasidan qirqib olingan sochini ko'rsatdi. Buni Amir ibn Tufayl kesdi. Onasi bir qulni ozod qilishga qasam ichgan ekan, meni ozod qildi. Shu tariqa do'stlashib olishdi. Bir oz suhbat qurib o'tirgach, dam olishga yotishdi. Ikki hamrohining uxlab qolganiga to'la ishonch hosil qilgani, Amir sekin ulardan birining qilichiga qo'l uzatdi. Havoga ko'tarilgan qilich ilk tushishda yotganlardan birining qornidan kirib orqasidan chiqdi. Dahshatli faryoddan uyg'onib ketgan ikkinchisi hech narsaga tushunmay nima bo'lyapti deyishi bilan bo'yniga qilich zarbasi kelib tushdi. U ham yerga cho'zildi. Amir ularning tipirchilab jon berishlarini tomosha qilib turib, beri ma'unada o'ldirilgan do'stlarning qasosi mana shunday olinadi dedi. Shu tariqa ichidagi qasos oloviga oz bo'lsa ham suv sepilgandek bo'lgan Amir jasadlarni qoldirib Madinaga yo'l oldi. Amir hozirgina o'ldirgan odamlarning Madinadan Rasululloh huzurlaridan yangi kiyim-kechaklar kiyib sovg'a salomlar bilan qaytayotganlaridan bexabar edi. Buning ustiga Rasululloh alayhissalom u odamlarning qo'liga bittadan kafolat xati bergan bo'lib, ular yo'lda uchraganlarga bu hujjatni ko'rsatib bemalol ketaverishlari mumkin. Amir buni bilmas edi. U katta bir ishni bajarib kelayotganidan mamnun edi. Ammo do'stlarining o'limiga bu odamlar zarracha ham aybli emasliklarini xayoliga ham keltirmagan edi. U Rasululloh alayhissalomning huzurlariga kirib, bo'lgan voqeani bir boshdan gapirib berdi. Eshitganlar dahshatga tushib ketishdi. Rasululloh alayhissalom shuncha do'stlarining shahid bo'lganini eshitib, qayg'uga botdilar. Amir yo'lda uchratgan ikki odamni qanday o'ldirganini gapirib berib, o'tirganlarni xursand bo'lishsa kerak deb o'ylagan edi. Lekin unday bo'lmadi. Ey Amir, men kafolat xati bergan ikki odamni o'ldiribsan. Ularni qonlari uchun men badal to'layman.
Shu paytgacha yaxshi ish qilganiga ishonib turgan Amir hayron qoldi. O'tirganlar unga voqeani tushuntirishdi. Rasululloh alayhissalom qattiq g'amga botdilar. Bir tomondan Alloh rizosi uchun islomni yetkazish maqsadida yuborilgan shuncha do'stlari shahid bo'libdi. Ikkinchi tomondan kafolat berilgan ikki odam bilmaslikdan bo'lsin ham o'ldirilibdi. Bu ishlar odamni qayg'uga solmasinmi? Oradan bir necha soat o'tib, yana bir sovuq xabar yetib keldi. Madinaga Osim ibn Sobit bilan uch kishi, uch do'sti ularni olib ketayotgan odamlarning qabilasi qo'ygan tuzoqqa tushib shahid qilinishibdi. Hubayb ibn Zayd esa asir olinishibdi. Birinchi xabarning alami ketmay turib kelgan bu ikkinchi qora xabar janobimizning g'amlariga g'am qo'shdi. Musulmonlarning ko'ngillarini parishon etdi. Ikki asir. Hubayb bilan Zaydni asir olgan Adal va Qora qabilasining yigitlari Makkaga kelib asirlarni bozorga solib tanishtirishdi. Xaridor ko'p edi. Zaydni Safvon ibn Umayya sotib oldi. Uning otasi Umayyaning o'chini olish uchun o'ldirmoqchi edi. Hubaybni esa bir necha oila bo'lib bir bo'lib sotib olishdi. Ikkalasi ham zanjirband qilindi. Endi jazo amalga oshiriladigan kunni kuta boshlashdi. Ikki do'st bir-biridan alohida joyda saqlanishar, ammo bir xil holatni boshdan kechirishar edi. Ikkisi ham sabr va tavakkul bilan Qur'on tilovatiyu namozlar bilan qalblarini Alloh taologa va Rasuli akramga yo'naltirgan holda kunlarni tunga, tunlarni kunga ulashar edi. Hubaybga ovqat olib kelgan xotin uning qo'lidagi uzumni ko'rib, ichida butun boshli Makka shahrida topilmaydigan uzum buning qo'lida qayerdan keldi ekan deb qo'ydi. Hubayb undan o'ldirilishlaridan bir kun avval menga xabar ber deb iltimos qildi. Xotin rozilik bildirdi. Kunlar shu tahlitda o'tib borar edi. Bir kuni yana ovqat olib kelgan xotin, "O'ylashimcha ertaga senga yegulik keltirmasam kerak," dedi. "Rahmat senga, yana bir iltimosim bor. Menga bir pichoq keltirsang, soqolimni olishim kerak," dedi. Xotin rozi bo'lib chiqib ketdi va bir ozdan keyin o'gay bolasidan pichoqni berib yubordi. Pichoqni berishga berdi-yu, lekin birdaniga ichiga g'ulg'ula tushdi. Bolamga ziyon yetkazishi mumkin deb o'ylab orqasidan xalloslab keldi. Lekin bolani Hubaybning tizzasida ko'rib ko'ngli joyiga tushdi. Bolaning boshini silab, erkalatib o'tirgan Hubayb xotinni ko'rib gap nima daligini tushundi va "Biz nohaq birovning joniga qasd qilmaymiz," dedi. Zayd esa Safvon ibn Umayyaning uyida o'tkazgan kunlarida biror marta ham og'ziga go'sht olmadi. But va sanamlarga atab so'yilgan hayvonlarning go'shtini tanovul qilmasligini aytdi. "Xo'sh, senga qanday taom beraylik unda?" deb so'raganlarga "Faqat sut bering," deb javob qildi. "Asiringni och qo'yibsan," degan ma'lumotni eshitishdan uyalgan Safvon unga ko'p-ko'p sut berib turdi. Ertasiga xaloyiq to'planib Hubayb bilan Zaydning qatl marosimini tomosha qiladigan bo'ldi. Ta'nim yo'lini yoshu qari, erkak u ayol to'ldirib yuborgan edi. Bolalarga "Badrda otalaringizni o'ldirganlar mana shular" deb tushuntirilib, qo'llariga nayza va tayoqlar berilgan edi. Ular Zayd bilan Hubaybga yaqinlashib, tayoqlari bilan urishar, nayza siqishar, shu tariqa qasos olishar edi. Urinib, surinib borayotgan ikki do'st bir payt yonma-yon turib qolishdi. Bir-birini sabrli va sabotli bo'lishga chaqirib, yana ikki tomonga ajralishdi. Nihoyat,
qatl maydoniga yetib kelishdi. Xubayb atrofidagilarga yuzlanib, ruxsat bersalaring, ikki rakat namoz o'qib olsam dedi. Bo'pti, ruxsat. U ikki rakat namoz o'qidi. Haloyiq uning yuzida qo'rquvdan asar ham ko'rmay, hayron qarab turar edi. Xubayb salom berib namozini tugatgach, o'limdan qo'rqib namozni cho'zdi deyishlaringizdan andisha qilmaganimda ko'proq o'qigan bo'lar edim dedi. Hukmni bajaradigan vaqt keldi. Uni bir daraxtga bog'lashdi. Ey Xubayb, senga oxirgi bir taklifimiz bor. Dinimizga qaytsang, joning omonda qoladi. Aks holda, ko'rib turibsan, o'lim bilan sening orangda hech qancha masofa qolmagan. Yo'q, aslo dinimdan voz kechmayman. Shu payt Qurayshdan bir kishi so'radi. Ey Xubayb, hozir o'z uyingda o'tirgan bo'lishingni va sening o'rningda Muhammad bo'lishini xohlarmiding? Uning qurboni bo'layotganingni bilib turibsan. Butun bu musibatlar boshinga u tufayli keldi. Xubayb hech ikkilanmay javob berdi. Aslo. Oyoqlariga kirgan bir tikanni bo'lsa-da men uchun fido sifatida berish zahmatini u zotga ravo ko'rmayman. Ortiq gapdan foyda yo'q edi. Xubayb boshini qibla tomonga burdi. Allohim, shu onda salomimni payg'ambaringa yetkazadigan hech kimsam yo'q. Mening salomimni janobimga o'zing yetkaz. Allohim, ularni bittama-bitta hisobga olib qo'y. Parcha-parcha qil. Bittasini ham omon qo'yma deb duo qildi. Uning badduosi xalqning ovozini kesdi. Qattiq hayajonga, hatto qo'rquvga tushishdi. Badduodan yog'iladigan balodan omon qolish uchun odatlariga ko'ra hamma birdaniga yerga uzala tushib yotib oldi. Hatto Abu Sufyon oldida tik turgan va yerga yotish esiga kelmagan o'g'lini beliga bir tepib yuz tuman yerga yotqizgan edi. Keyin Xubayb ushbu she'rni o'qiy boshladi. Men musulmon holda o'lsam bas, boshqasiga qilmayman g'am. Jonsiz qolgan mening vujudim qay tomonga tushsa baribir parvoyimga kelmaydi aslo. Uni ortiq gapirtiraverishdan foyda yo'q edi. Bolalarni uning ustiga gijgijlashdi. Bolalar nayzalarini naridan beri suqishar, joniga azor berishar edi. Bundan maqsad Xubaybni qiynash bo'lsa, ikkinchi tomondan bolalarga qasosimizni oldik degizishdir edi. Nihoyat Maysara ismli bir kishi u yerdagi bolalardan eng kichigiga nayzani ushlatdi. Xubaybning ko'ksiga sanchdi. Uchi orqasidan chiqdi. Achchiq bir faryod aralash kalima-i shahodat eshitildi. Xirillagan ovoz Muhammad Allohning rasulidir deyayotgan edi. Oxirgi nafasini shu muborak so'z bilan berish orzuida yashagan edi. Eng oxirgi so'zi iymonning bir jumla holidagi ifodasi bo'lmiş shu muborak so'z bo'ldi. Endi navbat Zayd ibn Dasinnaga keldi. Unga ham dinidan qaytish taklif qilindi, rad etdi. Abu Sufyon unga yaqin keldi. Hozir sen farzandlaring yonida o'tirsang, sening o'rningda bu yerda Muhammadning bo'ynini ussak bo'lmasmidi? Shunaqa bir orzuing yo'qmi, ey Zayd deb so'radi. Qo'y bu gaplaringni, ey Abu Sufyon. Shu onda u zotning oyoqlariga bir tikan kirishiga ham ko'nglim rozi bo'lmaydi. Abu Sufyon bunday sadoqatga aql ishonmaydi degan ma'noda boshini qimirlatdi. Axir o'lim bo'sag'asida odam avvalo o'zini o'ylashi lozim emasmidi? Bu yerga to'planganlarning bir qismi bunaqa holatda ko'p narsalarni fido qilib yuborishi tayin. Nihoyat Zayd ham Safvon ibn Umayyaning quli qistos sanchgan nayza bilan shahid etildi.
Marosim nihoyasiga yetib, odamlar tarqala boshladi. Makkaga qaytisharkan, hamma bu hayajonli sahnadan bahs etar, xossadan Hubaybning badduosi haqidagi gap haqida gapirar edi. Badduo qilingan paytda kimning yotib olgani yo, kimning qoya orqasida saqlanmoqchi bo'lganini eslab ketishdi. Bundan buyon Hubaybning o'lim oldidan qilgan badduosi uylarda, majlislarda eng ko'p tilga olinadigan mavzu bo'lajak. Madina Rasululloh janobimiz sallallohu alayhi vasallam huzurlarida o'tirganlar buyuk payg'ambarning unga ham salom bo'lsin deganlarini eshitishdi. Maroqli nigohlar sarvari koinotga qadaldi. Nabiylar sultoni ularga shu onda Hubaybning shahid bo'lgani haqidagi xabarni aytdilar.